بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Bugün o'zaro bir-birlarimizga yaxshilikni ulashish mavzusida, demak, ulamolarimizni nasihatlari, ulamolarimiz tavsiyalaridan ba'zilarini bir-birlarimizga eslatib o'tamiz. Ibn Qayyim rahmatullohi alayhi marhamat qilib aytadilarki, "A'zamun nasi zulman li sohibihi allazi yarahu ala batilin yukhsiru bihi akhiratahu thumma yujamiluhu wa yaskutu huffadan ala sadaqatihi wa mawaddatihi bi'sal qarin." Demak, bugun biz do'stlarimizning orasida ba'zi o'rinda xato qilib turgan do'stlarimizni ko'ramiz. Ham ba'zi do'stlarimiz bor, ular harom amallarni qilib turishadi. Qaysi bir do'stimiz zino qiladi, qaysi bir do'stimiz aroq ichadi, qaysi bir do'stimiz ota-onasiga oq va hokazo. Shunga o'xshagan qaysi bir dur yana bugun ribo bilan yashaydi, ribohor va hokazo. Kibrlik, bu shunga o'xshagan do'stlarimizda ba'zi bir nuqsonlar bor. Demak, Ibn Qayyim rahmatullohi alayhi aytayaptilar. A'damun nasi zulman li sohibihi. Demak, insonlarni do'stiga, sohibiga eng zulmi kattasi. Do'stlarimizning eng zolimlari shunday insonlarki, do'stini botil ishda ko'radi. Bir gunoh amalda ko'radi. Gunoh ishda ko'radi, u gunoh ish bilan u oxiratini rasvo qilyapti. Oxiratini yutqizib qo'yapti, oxiratini buzayapti, oxiratda kasodga uchrayapti. Va shu bilan birgalikda haligi ko'rib turgan do'st u bilan yaxshi muomalani, u bilan jim, chiroyli muomalani davom ettiraveradi. Nimaga? Demak, saqlab qolish uchun, munosabatni, mehrni saqlab qolishlik uchun jim turadi, u bilan muomalani davom ettiraveradi. Mana shu do'stlarni eng zulmi jihatidan kattarog'i va bu naqadar yomon do'stdir deb Ibn Qayyim rahmatullohi alayhi aytibdilar. Ba'zi o'rinlarda insonlardan eshitib qolamiz, do'stlari haqlarida falon do'stim bir amalni qilib turibdi, gunoh ishni qilib turibdi, shuni ayta olmayapman, shuni aytmayman deydi. Ikkimizni bu hokazo, bu hokazo. Hammamizda ham shunaqangi qo'shtirnoqning ichidagi bizga g'amxo'r do'stlarimiz bor. Demak, bu do'stlikdan bizga hech qanaqangi foyda yo'q. Do'st kim desa, do'st bizga oxiratimizni eslatib turadigan inson do'st. Bir harom ishni, gunoh ishni qilib qoladigan bo'lsak, o'sha paytda bizni ko'zimizni ochib qo'yadigan inson bizni do'stimiz. Ey do'stim, bu harom bu. Sen qilib turgan ish noto'g'ri ish. Deydigan do'stlarimiz ko'paysin. Haqiqiy bizga muhabbatli bo'lgan, bizni dunyo uchun emas, oxiratda ham birgalikda yonimizda bo'lishlikni xohlaydigan do'stlarimiz ko'paysin. Va agar bizni ham do'stimizda shunaqangi biron bir nuqson bo'lib qoladigan bo'lsa, darro uni to'g'irlab qo'yishligimizga Alloh yaxshi sadoqatni, yaxshi shijoatni o'zi ato aylasin. Bersin. Xato deb ko'ryapmizmi? Bu ishing xato. Bu amaling xato. Darro do'stimizni ko'zini ochishligimizni Alloh taboraka va taolo o'zi muvaffaq qilsin. O'tmishda ulamolarimiz aytardilar. Bir-birlariga insonlar ba'zi o'rinda dushman bo'lishadi. Agar taqvo o'rtaga chiqadigan bo'lsa. Taqvo o'rtaga chiqadigan bo'lsa, bir inson bizni aybimizni aytsa, undan xafa bo'lmaylik. O'zi aslida u do'stimiz bizni. Taqvo o'rtaga chiqsa, insonlar ajralib qolishadi. Bir inson taqvo yuzasidan bizga gapirsa, biz tushunmasak uni dushman deyishimiz mumkin. Lekin o'zi aslida u inson do'st. Amallarining eng go'zali yaxshi do'stlik bu. Bu yaxshi do'st bizni xatoimizni, nuqsonimizni aytib turadigan do'stdir. Va buni ziddi naqadar yomon do'st, naqadar yomon inson. Alloh taboraka va taolo barchalarimizni bir-birlarimiz uchun, do'stlarimiz uchun go'zal, ularni ayblarini ko'rsatib, ularni xush surat qiladigan oyna bo'lishligimizni Alloh taboraka va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.